Yaratgan qo'llasin, madadkor bo'lsin. Har ko'rar kuningiz omadli kelsin. Siz shunday yashangki, foniy dunyoda vaslingizga hatto jannat ham intizor bo'lsin. Bir asr yashangu, yana bir chorak. Aziz insonim, juma muborak. Juma kunida uch narsaga beparvo bo'lmang. G'ofil qolmang. Birinchi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovat aytish. Ikkinchi, Kahf surasini o'qish. Uchinchi, ijobat soatini o'tkazib yubormaslik. Ulamolar aytadilar, Ramazon oyida Qadr kechasi yashirilgani kabi, juma kunida duo ijobat bo'ladigan vaqt ham yashirilgandir. Salovatlar. Sallallohu alayhi va sallam. Sallallohu alayka ya Rasululloh. Allohumma solli ala Muhammad. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Allohumma solli va sallim ala habibina Muhammad. Salovat aytarkan hatto tog' toshlar hamisha sajdaga egilsin boshlar. Chin mo'min sajdada ko'zlarin yoshlar. Bu buyuk ibodat jannatga boshlar. Haqdan so'rayman jami bir tilak. Ey aziz insonim, juma muborak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yana bir bor juma ayyomingiz muborak bo'lsin.